Assalamu alaikum, hurmatli o'quvchilar, aziz ustozlar. Bugun Target maktabiga ajoyib mehmonimiz tashrif buyurgan. Bu mehmonimizni kutib olamiz. Jahon chempioni, o'zbek bokschisi, professional boksyor Shahram Jamshidovich. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang cho'llasan seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman ahvol og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgar? Taklif uchun sizlarga tilab qo'yganim uchun rahmat. Mana kelib sizlar bilan bir suhbatlashib keldik. Maslahat nima berishi mumkin? Avvalan bor o'zlaringizning maqsadlaringiz bor, o'zlaringizning xohishlaringiz bor sizlarni. Bir narsani yoshligidan niyat qilgansizlar. Ota-onalaringiz maqsad qilib, niyat qilib sizlarni boqyapti, sizlarga hamma narsalarni sharoitlarini qilib beryapti. O'sha uchun shulardan men o'ylayman, yaxshi foydalanib, ustozlarning gapiga quloq solib, berayotgan ilmini olib, agar shuni yaxshi tomonga agar ishlatsangizlar agar va har doim o'zingizni, miyangizni, kuchingizni ham fizik tomondan ham aqlona tomondan agar o'zingizni ruhan ham agar ko'tara olsangiz va maqsadingizga ishonib Allohdan har kuni so'rab taslim bo'lmasangiz agar xohlagan maqsadlarga erishasizlar. Bu yerda masalan shuncha kishi o'tiribdi. Menga hozir aytishdi 670 kishi o'qiydi deyishdi, po'moyman. Adashmasam 670-680 deyishdi. Hammaning o'zgacha bir maqsadi bor, hammaning o'zining niyati bor, hammaning o'zini dunyo qarashi bor bu dunyoda. Hamma agar ozginada o'zini shu niyatidan qaytmasdan taslim bo'lmasa agar shu vatanimizga o'zini hissasini qo'shishni niyat qilsa agar men o'ylayman hamma niyatiga erishib bizaning bekorga aytmaganlar bizaning prezidentimizdan yoshlar masalan hamma narsaga qodir va bizning kelajagimiz bu bizlarning yoshlarimiz. O'sha uchun hamma narsa sizlarga bog'liq, bizlarga bog'liq. Va mana shunaqa o'qishlarni yaxshi qilib niyat qilib hamma tomonlama o'zimizni yaxshi qilsak agar men o'ylayman Nuriston nur bo'ladi. Agar sizlarga sizlar bilan suhbatlashga keldik, bu bemalol ochiq suhbat, bunaqa strogo suhbat emas. Men ham sizlar kabi bir bo'laman, bola edim, endi katta bo'layapman. Hozir xayolimda hali ham bo'laman, sizlar bilan mana shu yerda o'tiribman. Ko'zimni yumib ochmaycha shunaqa tez o'tadi, bolalar ishonmaysizlar. Menga ham aytishardi. Paka o'zlaringiz his qilmaysizlar buni, paka o'zlaringiz shu yo'ldan o'tmaysizlar, buni tushunmaysizlar. Men ham tushunmaganman. Menga kattalar aytganda, ey, vaqt juda ham tez o'tadi. Xayolimda o'tgan kun bir yil oldin olimpiada bo'lganda, 2016 Rio, sizlar hali juda ham yosh bo'lgansizlar. Necha yoshsizlar? 2016. Nechinchi yil? 2008. Men 2016. O'sha payt 10 yosh, 12 yosh shunaqa davrda bo'lgansizlar. Ko'zimni yumdim, ochdim 2024, 8 yil o'tibdi. Ishonga ham kelmayapti. 23da edim, o'sha birinchi olimpiada paytida 2000. Hozir 31 yoshga kirdim. O'sha xotin, bola chaqa, uji boshqa. Lekin niyat, maqsad hali ham o'sha. Chempion bo'lish, avval niyat qanaqa edi, maqsad qanaqa edi? O'zbekistonimizga medallarni olib kelish. Osiyo chempioni bo'ldim, jahon chempioni bo'ldim, olimpiada o'yinlari kumush medali sohibi bo'ldim. Va hozirgi maqsad professional maqsad. Bu ikkinchi etap endi. Bu maqsad kamarlarni xudo xolasa O'zbekistonga olib kelish. Har doim agar oldingizda bir maqsad bo'lsa, sizni yondagi insonlar yo'ldan ag'dara olmaydi. Sizni yo'ldan ura olmaydi. O'zingizning maqsadingiz, o'zingizning niyatingiz, o'zingizning xohishingiz bo'ladi. Hech kimga quloq solmaysiz. Siz ota-onangizga quloq solasiz, ustozingizga, murabbiylaringizga va maqsadlari boraverasiz. Sizni yo'ldan ozdirish qiyin bo'ladi. Mandan juda ko'p so'rashadi, qanday qilib
bolalarimizga shu giyohvat moddalardan ajratishni, alkogol ichmaslikni, to'g'ri yo'lga undashni qanday eplasak bo'ladi, qanday aytsak bo'ladi? Bunga bu juda ham oson deyman. Maqsad beringlar bolaga. Bir maqsad beringlar, shu maqsad sari intilsa agar, uni hech kim yo'ldan ura olmaydi. Uni hech kim buza olmaydi. Nimaki uni o'zini xarakteri bo'ladi, o'zining xayoli bo'ladi, o'zining niyasida o'zining man shu ishni qilishim kerak deydi va yondan keladigan va bu bemag'ur narsalarga o'zini bermaydi. O'sha uchun men o'ylayman, agar hamma insonda o'zini xohishi bo'lsa, niyati bo'lsa, shu niyat sari oldinga intilsa, Allohdan so'rasa, Allohim barib beradi. O'sha uchun kimni nima qabul bo'lsa, bemalol savol javob qilib, men bu yerda o'tirishimiz mumkin. Bu aytganimdek strogi hech qanaqa bir majlis emas. O'sha uchun men ham sizlarga bir insonman. Nima savollar bemalol javob berishlaringiz mumkin. Rahmat qilaman. Kimga qanaqa savol bor, kimga nima qiynaydi, masalan, nima qiynayapti, nima qaysi etaplardan o'tolmayapti? Masalan, biz ham sizlarning yoshligingizda o'tganmiz bu etaplardan. Qiyinchiliklar bo'lgan o'ziga yarasha juda ko'p katta lessonlardan, etaplardan o'tganmiz. Kim qanaqa savoli bo'lsa, yoshligimizdanmi yoki musobaqalardanmi, kim janglarimizni ko'rgan janglarimizdanmi savollari bo'lsa, bemalol savol javob qilib suhbat qilishimiz mumkin. It's like, I know I've been boxer too, kind of, you know, it's like training hard at the, kind of, you know, 4 or 5 hours before the Olympia or something like that. It's really hard. What keeps you motivated, kind of, you know, getting that journey, like, you know, making through all of the problems and, you know, being there, like, one of the greatest boxer of all time. It's like I need to like I'm interested in like what's motivating you. Yeah. Thanks. So boxing is his life. You choose right now your goal, your target is studying, right? His career is up to this. He's boxer. He makes money for a living and it's his dream. It's his lovely job. You can say it's job, it's his career. So motivation is he has family who is waiting for him. He has country, friends, relatives, everyone who is waiting for his belt, we can say. He want to be champion. It's his goal from childhood, as he said earlier, right? So motivation, he gets motivation from his own goals. Okay? It is. Life is hard. If you want to achieve, if you want to get something, if you want to earn something, you have to dedicate, right? You have any other motivation, so let me ask you. My motivation, my country, my motivation, my parents, my motivation, my children. Until he gets what he wants, his goal, he is motivated. He does have enough motivation to earn that what he wants, okay? So he's saying it's not only because of, living or making money. It's about to get what he wants, and he's not stopping until he gets that. So it is his motivation, biggest motivation. Thank you. Thank you for your questions. Assalamu alaikum. Meni savolim shuna boratki, sizning eng yaxshi hujum texnikangiz qaysi va nima uchun siz uni afzal bilasiz? Ha, endi o'zining hammani o'zining stili bo'ladi, hammaning o'zini yo'nalishi bo'ladi jangga. Mani yo'nalishim man pancherman, kontakt qilamanman. Man shu usulni qo'llaganman. Yoshligimdan man yaxshi ko'rilgan man sportchi hisoblanadi. Ron Jonesning ham stili bu pancher, kontrarakat atakada ishlaydi. Stildan keyin ataka qilish. Man raqibni xato qilishini kutaman ko'proq. Xato qilgan joyda strechni udaraverib, keyin man dabiqa qilaman uni. Savol uchun. Nima
nimaga aynan boks otam bokschi bo'lgan. O'zi katta natijaga erishmagan bo'lsa, farzandini chempion qilishni xohlagan. Uni otamning maqsadi, otamning niyati mana bu qadam bo'lib qolgan. O'sha uchun men yoshligimdan aytayapman-ku, hali chempion so'zini bilmardim. Otam aytardi menga, "Sen chempion bo'lasan" deb. Menga hammadan so'rashadi yoshligim. "Katta bo'lsang kim bo'lasan?" deydi. Bir kishi prokuror deydi, bir kishi advokat deydi, bir kishi militsioner bo'laman deydi, bir kishi yana nimadir deydi. A men chempion bo'laman dedim. Lekin bu so'zni ma'nosini bilmadim. Nimaga aytar, bunaqa aytardim? Otam xohlagani uchun. Bu otamning maqsadi, nima maqsadim bo'lib, otamning maqsadiga erishganimdan xursandman. Xudoga shukr deyman. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Odam har doim o'ziga maqsad qo'yganda unda yetarlicha vaqt qo'yiladi. O'sha vaqtga yetish uchun masalan 6 oy, 3 oy yoki masalan o'zingizda bo'ladigan bo'lsa, jang qilish uchun belgilangan vaqtgacha siz disiplina bilan ishlaysiz. Va masalan siz masalan jangingiz uchun 6 oy vaqt bo'ladigan bo'lsa-da, sizda hali 6 oy bor degan narsa bor bo'ladi-da odam ichida. Ertalab turib yoki bo'lmasa, o'zim ham ingliz tilini o'rganayotganimda menda hali vaqt bor degan narsa rezultatni orqaga surib qo'yadi. Mana shu uchun odam disiplinali bo'lish uchun o'zingiz qanaqa o'ylaysiz, nimadir qilish kerak yoki doimiy ravishda consistency, ya'ni muntazam ravishda shug'ullanasiz. Qanaqa qilib erishsa bo'ladi har bir sohada shu narsaga erishish uchun? Juda yaxshi savol bo'ldi. Men rostini aytsam, bir maqsadga erishdim 2003-yil. 2003 mana o'ylashim bo'yicha-da 2003-yil men sport maktabiga kirganman. Mening maqsadim o'shanda jahon chempioni, Osiyo chempioni va olimpiada chempioni bo'lish bo'lgan. 2003-yildan boshlab bu maqsad meni tinch qo'ymagan. Har kunimda, har bir soniyamda meni xayolimda bo'lgan. Har doim meni menga bu motivatsiya bergan maqsadim. Meni taslim bo'lmaslikka qanchalik yutqizgan bo'lmagan, qanchalik yiqilgan bo'lmagan, men juda ko'p yutqizganman. Buni har doim hamma yerda aytaman. Nimaki, bu motivatsiya bo'lsin deyman bizning yoshlarimizga. Menchalik ko'p yutqizmagan sportchi bo'lmagan bo'lsa kerak. Yiqilmagan sportchi bo'lmagan bo'lsa kerak. Lekin bunga qaramasdan mana shu meni qo'ygan maqsadim Osiyo chempioni, Jahon chempioni, Olimpiada bo'laman degan maqsad meni taslim bo'lishimga yo'l qo'ymagan. Va shu 2003-yil qatta 2016-yil qatta bir maqsadga erishish uchun 13 yil vaqt kerak bo'ldi menga. 3 oy emas, 6 oy emas, 1 yil emas, 10 yil emas, 13 yil. 13 yil men bu maqsadimdan tinmadim. Un 2 yil davomida necha marta yutqizgan bo'lsam, son sanog'i yo'q. Lekin 13-chi yil men olimpiada o'yinlariga bordim. Osiyo okeaniga birinchi borib, u yerda Osiyo okeani chempioni bo'ldim. U yerda olimpiadaga litsenziya bo'ldim. Olimpiadaning kumush medali bo'lib, olimpiadaning eng yaxshi sportchilaridan biri bo'ldim. Undan keyin Osiyo chempioni, Jahon chempioni va Osiyo Jahon chempionining eng yaxshi sportchisi bo'ldim. Mana maqsad qilib qanaqa bo'lish kerak. O'sha uchun maqsad agar xolis bo'lsa, agar siz bu qilgan maqsadingizni Allohdan so'ra olsangiz, agar har kun ertalab so'rab, har kun shu maqsadni ustida ishlasangiz, qanaqa ish qilmasangiz ham bu xayolingizda bo'lishi kerak. Bu ish qilishim, bu maqsadim uchun meni olib boradimi? Bu ishim to'g'rimi? Faqat to'g'rini to'g'riligini bilishingiz kerak. O'sha uchun men o'ylayman, maqsad bo'lsa bo'ldi, yo'l topiladi. Yo'l topilsa, sizga rezultat bo'ladi. Shahram aka, yana bitta savolim bor edi. Erkak kishini 3 narsa barbod qiladigan gap bor. Ya'ni o'shani bittasi qimor chekish, ichkilik va ayollar. Sizda hozir o'zingiz orzu qilgan deyarli hamma narsa bor va O'zbekistonda top 3-tali boksyor deb bilaman sizni va bu fikrim to'g'ri. Mana shu narsalardan uzoqroq yurish uchun o'zi umuman hayotda inson hamma narsaga erishganda yoki biron bir joyda maqsad bilan yurganda yomon odatlarga chalg'ib qolmasligi uchun nima qilish kerak? Bunga faqat bitta javob. Hozir qalbimga ham, miyamga ham bir narsa kelyapti bu savolingizga. Faqatgina Allohdan qo'rqish kerak.
agar Allohga bo'lgan muhabbatingiz bo'lsa, siz qolgan narsalarga e'tibor bermaysiz. Bu gunohlardan o'zingizni tiya olasiz va iymoningiz joyida bo'ldi. Bu narsaga berilmaysiz. Medal. 2005 yil Buxoroda o'sha Buxoroning o'zida Buxoro sportchilari bilan viloyat turniri bo'lgan. O'sha turnirda birinchi medalni o'sha yerda bergan. Lekin mana birinchi musobaqamga men yutqizganman. Ikkinchi musobaqamni yutqizganman. Uchinchisini ham yutqizganman. Keyin oxir 4-inchisini yutganman. Birinchi o'rinni olganman. Bu meni elga tanittirgan ham, dunyoga tanittirgan ham, o'zimga bergan ishonchni ham bu medal. Ikkinchi o'rin bo'lsa-da, men Osiyo chempioni bo'lganman, jahon kubogi chempioni bo'lganman, Osiyo juda ko'p katta musobaqalarni turnirlarda yutganman, chempion bo'lgan bo'lsa-da, lekin bu olimpiadaning kumushi men uchun eng qadrlisi. Negaki, bu olimpiadada bayroq ko'tarish butun dunyo ko'radi. Butun olimpiadani butun dunyo kuzatadi va bu yerga kelganda men hayotim juda o'zgarib ketgan, boshqa tomonga o'zgarib ketgan. O'sha uchun bu medal ham unutilmaydigan, ham o'zimni o'zgartirgan medal deb zamon bo'ladi. Rahmat. Kimda yana nima savol bor? Kim yana nima qiziqtiryapti? Bemalo. Eng og'ir o'tgan jang. Juda janglarim, og'ir janglar juda ko'p, lekin mana eng yodimda qolgan bu janglardan biri, bu mana 8-inchi jangim. WBA kamarida kamar uchun o'tgan jang. Taylor bilan urushganman, amerikalik bir qoravoy bilan. Juda ham qiyin jang bo'lgan menga, sal qolishga sal qolgan, shu nakdown tushgan vaziyatlarim bo'lgan, lekin o'zimni o'shanda tutib olib, to'xtamasdan jangni o'zimni tomonimga o'zgartirish uchun, g'alaba qozonish uchun qilgan mehnatlarimni ro'yxatini ko'rish uchun taslim bo'lmaganman. Bu jangda faqat xarakter g'alaba qozongan. Mani o'pitim, mani texnikam yoki tezligim hech narsa yetolmagan. Bu yerda menga faqat xarakter, taslim bo'lmaslik g'alaba qozongan. Mana shu shunaqa janglar bo'ladi, hayotda ham shunaqa jang, hayotda ham shunaqa qadamlar bo'ladi, shunaqa qiyinchiliklar bo'ladi. U yoqda sizning bilimingiz, ilmingiz, pulingiz yordam bera olmaydi. U yoqda faqat sizni qo'ygan maqsadingiz va sizning ichingizdagi xarakteringiz, qalbingizni taslim bo'lmasligi. Men shu ishni qilaman bo'ldi, menga hech narsa mana bu yerdan qaytarilmaydi degan sizni sizga tuyg'u berishi. O'sha tuyg'u sizga yo'qdan beradi g'alaba qozonish uchun. Hayot doim ham g'alaba qozonavermaydi. Bu yoki bilim, yoki xohish yoki bir boshqa ruhiy kuchlar ham bor. O'sha manasini menga g'alaba qozonish uchun yo'qdan bergan. Rahmat. Sizni yaxshi ko'rganingiz, priyomingiz qaysi boksda siz ishlatasiz? Ko'rgan priyomni? Ha. Qanday qilib ishlataman jangda? Ha. Sizga ko'rsatayman. Xohlasangiz, juda ko'p, lekin mana eng ko'rgan priyomim bu lever hook, bu chap tomondan berilgan bakavoy udar hisoblanadi. Professional karyeramda ham juda ko'p nokautlarni shu lever hook bo'yicha yiqitganman. Which boxer you want to become before being like Chafran Vyasov, you know, your icon and like crush on him, like you said Roy Jones and something, you know. It's like which boxer he wanted to become before being Chafran Vyasov, like. And Lomachenko. Roy Jones and Lomachenko is my favorite boxer.
Unaqa savol anchadan beri bo'lmagan edi. Juda ko'p tadbirlarga boramiz, juda ko'p savollar bo'ladi. Nimadan boshlagan bo'lardim? Karyeramni, faqat sport karyeramni yoki hayot karyeramnimi? Sport. Hech narsani o'zgartirmagan bo'lardim. Har doimgidek bir maqsad qo'yib, o'sha maqsadim bo'lmaguncha harakat qilardim, to'xtamardim, tinmardim, mehnat. Men bir narsa har doim men mehnat qilganman, mehnat Allohim mehnatning rohatini bergan. O'sha uchun men bir narsani bilamanki, mehnatning tagi rohat bekorga emas, sabrning tagi oltin. Sabr qilasiz, oltinni olasiz. Har sohada farqi yo'q. Kim qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar. Mehnat qilasiz, rohatini Allohim beradi. Bu tomondan bermadimi? Sal o'zini keyinroq beradi. Hamma narsaning o'zining hikmati bor bu dunyoda. Bekorga yutqizmaysiz, bekorga bir narsa o'xshamaydi, bekorga yutmaysiz. Bir hikmati bor buni. Faqat sabr qila olish kerak, oldinga, Allohga ishonib, oldinga borish kerak bo'ldi. Hammasi bo'ladi. O'zimga shu qaytib ketganimda ham, shu qaytadan karyeramni boshlaganimda ham men mehnat qilishni davom ettirardim va nima bo'lishidan qat'iy nazar sabr qilishni bilardim. Qarshilik faqat onam tomonidan bo'lgan. O'g'lim bo'ldi endi kaltaga yuraversanmi deb. O'sha uchun onalar endi bilasizlar baribir ko'ngli yumshoq bo'ladi, farzandini kaltaga yechishni xohlamaydi. O'sha uchun juda ko'p aytgan, juda ko'p yutqizganimda ham otam yonimga kelardi, taslim bo'lmagin. Senga men borman yoningda. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib, otam dalda beradi. Lekin onam o'shanda ham aytardi. Aytdim-ku, yutqizasan baribir. Kel bo'lindi, prokuror bo'lasan derdi. Onamning niyati har doim shu prokuror bo'ladi derdi. Lekin hozir mana mazza qilib yuribdi o'zi. Rahmat sog' bo'lsin. İkinci savunuzu eşitmadım. Şimdi maşgulotlarım, köpünce mani padgatovkalarım hamasi Amerika'da böyle butadı. Kullik mani trenirovkam ve kullik planım suat 5:30'da ertalab podyom, suat 6'da bizning trenirovkamız, bir suat yugurish ve qolgan o'zimizning mashqlarimiz ve zavtrik qilamiz, yotamiz, dam olamiz. 11:30'da ikinci trenirovkamız. 2:30 saat 3 saat trenirovkamız, ikinci trenirovkamız. Bu sparring bo'ladi, bu robota na mishkach, na lapach, skagalkalar, har xil trenirovkalar va eng qiyini bizga 12 raundgacha sparringlar bo'ladi. 4-3 ta raqib bo'ladi, 3 ta raqib bilan 4 raunddan hammasi bilan bir o'zimiz tushamiz. Va u treningdan tugagandan keyin uyga kelamiz, ozgina dam olib, ovqat obed qilib, yana ozgina uxlaymiz. 2-3 treningimiz soat 6'da. Yana treningovka. U fizik podgotovka treningovka bo'ladi. Va bizada crossfit deyiladi u treningovkani. U treningimizdan 1 soat, 1.5 soat. U faqat fizik treningovkada bo'ladi. U treningovka tugagandan keyin ozgina kelib, bizaga dieta bo'ladi yo'qda, ozgina ovqat yeb, prokulka qilib soat eng uzog'i 10-10:30 uxlanadi. Nega 5:30 turish kerak ekan? 5:30. Kun davomida juda ham sportchini kun tartibi juda ham zerikarli. Podgotovka paytida 3 oy davomida Amerikada bo'lamanmi? Odamlar ko'pchilik o'ylaydi, Amerikada bo'lib mazza qilib yuradi deb. Mazza qilib yuramiz jangdan keyin faqat. Lekin 3 oy janggacha har kun mana shu rejim. Ertalab 5:30 turamiz, soat 10 da yotamiz. Televizor ko'rish yo'q, do'stlar bilan yurish yo'q. Ko'chalarda yurish, saranlarda yurish yo'q, dieta, ovqat, har bir podgotovkaga Amerikaga borganimda hozirgi vesim 78 kilo, 79 kilo. Lekin mana bokser tushayotgan vesim 66.5. 12 kilo vesashayman har 2 oyda. 2 oy podgotovka bo'lsa, o'shanda 12 kilo tashlab, faqat dieta, uyda trenirovka, ko'cha chiqmayman hattoki. Faqat yakshanba kunlar bir aylanishga chiqamiz, bo'ldi. O'shanda bu qilayotgan mehnatlarimiz, bu qilayotgan o'sha ishga azoblar, dietalar g'alabadan keyin hammasi unutiladi.
Hozir ham yonlarimizda turibman, hikoya qilibman. Umuman trenga kirmaganman, 15 kilolab vest tashlamaganman. Hammasi esdan chiqadi, faqat g'alaba esda qoladi. O'sha uchun kun tartibimiz juda ham qiyin. O'zbekistonda ham harakat qilamiz shu kun tartibini ushlashga, lekin mana bunaqa bizlarni mehmonchiliklar, ovqatlar, somsalar, o'shlar yo'l qo'ymaydi bunaqa vestigan o'tkazishga. O'sha uchun harakat qilamiz, har doim mehnatlar, lekin baribir har kun trenirovka bo'ladi. Hozirda bu yerdan chiqib, baribir trenirovkaga boramiz o'z zalga. Keyin uyga dam olamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Yomon sindirganman? Ha, siqilganman. Qayin endi siqilmagan. Bo'lgan, juda tushkun holatda tushganman, rostini aytaman. Bo'lgan bu voqea o'zim bu 2015-yil Germaniyada bo'lgan. Menga juda katta shans berilgan o'shanda. O'shanda men 64 kg dedim. Fazliddin Qo'ybnazarov tanishlar, hammalaringiz olimpiada chempioni. O'sha bilan ikkalamiz bitta vestda bo'lganmiz. Ikkalamizdan birimizni jahon chempionatiga olib borish kerak bo'lgan. Keyin ikkalamizga ham aytishgan. Meni chaqirishdi glavni trener Shahram 64 kg'da Germaniyaga turnir bor. Agar shu turnirda sen chempion bo'lsang, Fazliddinni o'rniga seni jahon chempion. Fazliddinni o'rniga seni jahon chempionatiga jo'natamiz deyishgan. O'shanda Germaniyaga juda bir qattiq nastroyda borganman, men boraman jahon chempionatiga deb. Lekin o'sha yerda birinchi jangni yoki ikkinchi jangni yutqizganman. Fazliddinni qo'yib nazarda olib ketishgan jahon chempionatida. O'shanda u jahon chempionatiga borib, olimpiadaga litsenziyani olgan. Banda shans bo'lmagan o'shanda. 69 kg ko'targanman vezni. O'shanda keyin O'zbekiston chempioni, keyin litsenziyon turnirlarga borib, keyin o'sha yerda men o'sha Germaniyada yutqizganimdan keyin bir oycha o'zimga kelmaganman. Trenerga ham qulolmaganman, hech kim bilan gaplashmaganman. Har doim aytgan, nima bo'lishdan qat'iy nazar, maqsadingdan voz kechmagin. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, men eplayman degin. O'zingga o'zing ishongin, Allohdan so'ragin, Alloh ham albatta beradi. O'sha uchun qanchalik yutqizmasam ham, otam bilan amakimni menga turtki bergani, menga ishongani menga kuch bo'lgan. Juda ko'pchilik aytgan, senga o'xshamaydi, seni sporting bo'ldi, sportni tashlagin, senga yetadi bu degan. Lekin bunga men ishonmaganman. Nimaki men o'zimning maqsadimga ishonganman. Agar bir narsaga chin qalbdan ishonsangiz, agar bir narsani chin dildan istasangiz, Allohdan so'rasangiz, baribir Alloh ham beradi. Shuni bilamanki, men o'sha uchun oldinga borganman. O'sha meni yutqizganimga ham menga dalda bo'lgan narsa, bu meningcha bu Allohga bo'lgan ishonch. Agar shu ishonch bo'lsa, agar o'zingizni ustida ishlab, har doim oldinga intilasiz. Rahmat. Keyingi jang niyat qilyapmiz, maqsad qilyapmiz. Keyingi jang jahon chempionlik jangi uchun bo'lishi kerak. Jahon chempionlik kamari uchun bo'lishi kerak. WBA. Hozir bu kamar sohibi jahon chempioni Stanionis, litvalik sportchi. O'sha bilan jang bo'ladi. Qachon, qayerda bo'lishi aniq Amerikada, lekin qachon bo'lishi shu 2-3 hafta ichida aniq bo'ladi, xudo xolasa. Albatta, internet tarmoqlarida aytamiz. Kamarni olib kelgan payt chira birinchi intervyu qilamiz keyin sizlar bilan. Men o'ylayman, Isroil Madrid bilan tushgan Crawford. Crawford bilan tushgan bo'lardi. Alhamdulillah nakautga uchramaganman, nakdaunga uchramaganman, lekin juda ko'p nakaut qilganman. Qo'lim ham, oyog'im ham, burnim ham, qoshim ham hamma yerga yetilib singan. Juda ko'p travmalarim. Eshit, yana qaytadan. Menda bunaqa niyat yo'q.
agar o'ziga niyat bo'lsa, albatta maqsadi bo'lsa, uni padishi qilaman. Lekin meni yosh otam qanday meni yoshligimda aytgan, "Sen sportchi bo'lasan, sen chempion bo'lasan" deb, uni maqsadi meni maqsadimga aylangan. Lekin menda bunaqa maqsadi yo'q. Uni xohlagan narsasini tanlasa, men navbat xursand bo'lardim. Nimaga odamning xohishi bo'lsa, shunga berish kerak. Bir narsaga majburlab bo'lmaydi baribir. Qayerda ko'p shug'ullanganmi? Buxoroda. Hozir oxirgi 7 yil, lekin Amerikada. Boshida 13 yil, 12 yilcha Buxoroda shug'ullanganman. Rahmat. Qani? Qanaqa o'zgarish? Olimpiadada chempion bo'lganimizdan qanaqa o'zgarish? O'zgarish moddiy tomondan ko'p o'zgarish bo'lgan. Juda katta e'tibor bo'lgan, pul mablag'lari, uylar, mashinalar va juda katta e'tibor xalq tanishi. O'shuning uchun bu narsa har doim yordam bergan. Bizlarga yanada yaxshiroq mehnat qilishimizga yordam bergan. Eng yaxshi motivatsiyasi o'g'lim bo'ldi, boks tashagimiz bilan mazza qilib yashagim deydi. Uyda bilmaymanda uncha. Ota-onamni 3 oyda, 4 oyda bir ko'raman. Ko'pincha Amerika Qo'shma Shtatlaridaman, faqat Toshkentdaman. Ular Buxorodan kelish niyatlari yo'q, yaxshi ko'radi deb Buxorodan. O'sha uchun tezroq bizdan o'zingizga kelgin deydi. Motivatsiya beradigani ur deydi hammasini, nakarib kelgin deydi, bo'ldi, boshqa ishasi demaydi. Rahmat. Birinchi bor yutqizganimdan shunda qanaqa bo'lgan? Men bilganman, sezganman o'shanda boksdan o'tolmasligini. Juda ham qiyin sport deganman o'zimga. Hali juda ham ko'p mehnat qilishim kerak, juda ham mashaqqatlardan o'tishim kerak. Yana bu qilayotgan mehnatlarim juda ham kam deganman. Juda ko'p Allohdan so'rab juda ko'p mehnat qilish degan fikr kelgan. Osonmasligini sezganman o'shanda. Birinchi tug'ilganimdan. Bilganmanki, bu tanlagan yo'lim juda ham qiyin bo'ladi, oson bo'lmaydi. Rahmat savol uchun. Endi bizlar ham treningimiz vaqtimiz bo'ldi. Sizlar bilan gaplashganimdan juda ham xursand bo'ldim. Bitta oxirgi savolingizni bering bo'lsam, sizni xafa qilmaylik. Bu savol hammani qiziqtiryapti rostdan? Qiziq sizlarga. Oxirgi jangimdan ha, to'g'ri aytdim, kontraktda yozilgan. Aytmanglar deb, lekin aytaman. O'zi daji mikrofon xohlamayapti, aytishimni. Qo'rqyapti mikro. Yo'q, biz hozir chempionlik jangi uchun boryapmiz. Uncha katta pul olmaymiz. Oxirgi jangimda 120 ming dollar oldim. O'shanda keyingi janglar endi nasib bo'lsa kattaroq bo'ladi. Hamma bokser bo'ladimi? Keyingi jangimdan kelsam agar pulni aytsam bo'ldi, hamma bokser qochadi. Bu yerda hech kim qolmaydi, yo'qchi. Chempionlik jangiga eng kami 1.5 million dollarga o'xshamiz. Eng ko'p sanog'i yo'q, 100 million dollar ko'tarilishi mumkin eng ko'p. Sizlar bilan suhbatlashganimizdan juda ham xursandmiz. Taklif uchun kattakon rahmat. Xudo xolasa, mana shunaqa maqsad qo'ysangizlar, intilsangizlar agar, albatta mana bunaqa katta pulga ham ega bo'lib, martabalaringiz ulug' bo'ladi. Har doim ishoninglar o'zlaringizga. So'ranglar, oldingizdagilar xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Shahram aka, kattakon rahmat, tashrifingiz uchun juda ham xursand bo'ldik. Sizga target 5 puldan ajoyib sovg'alarimiz bor edi, esdalik sovg'alarimiz. Shuni qabul qilasiz. Bo'ldi. Ya'ni,
Target International School. Improve your self-value.